Allohim mahkamidan bersa hech gap emas. Men yaqinda ona bo'ldim. Hozir esa men sizlarga homiladorligim tarixini aytib bermoqchiman. To'yimiz fevral oyida bo'lgan va biz 5 oy davomida Allohdan farzand berishini juda ham ko'p so'raganmiz. Har qanday kelin-kuyov farzand kutadi, shu jumladan ham bizda ham xuddi shunday bo'lgan. Ikkalamiz ham davolanganmiz, Allohdan juda ham ko'p so'raganmiz. Shuning uchun Allohim bizga jajji farishtamizni kutilmagan vaqtimizda bergan. Biz iyulda oxirlariga oilaviy dachaga borganmiz. Dachaga borishda esa Damasning orqa o'rindig'ida o'tirib, o'sha o'rindiqda yana qaytganman. Bilmaganmiz. Basseynda esa 2 soatlab cho'milganman, saunada 1,5 soatlab o'tirganman. Umuman homiladorligimni bilmaganman. Uyga kelganimizdan keyin 2-3 kundan keyin homiladorlik testini qilib ko'rganman. Ana shunda esa ikkita chiziq chiqqan. Chiziq chiqqanini ko'rib juda ham ko'p yig'laganman. Allohim berganingga shukr deb shunaqa ko'p yig'laganman va buni xo'jayinimdan yashirganman. Ertasi kuni esa Papindomda o'tirishni rejalashtirib, o'sha yerda tanishim bilan maslahatlashib, xo'jayinimga mana shunday syurpriz qilganman. Xo'jayinim esa keyin menga syurpriz qilganlar. Ba'zi homiladorlarning farzandim tushib qoldi, nobud bo'ldi degan gaplarni eshitib, Allohimdan shu narsa uchun juda ham ko'p rahmat aytaman, shukr qilaman. Allohim mahkamidan bersa hech gap emas ekan. Ushbu videoim sizlarga yoqqan bo'lsa, qo'llab-quvvatlanglar. Podpishka qilsanglar, homiladorligim 1-trimestrda qanday o'tgani haqida bo'lishaman.